Futbolchi boshqa bo'lishi mumkin emas. 2024-yil Oltin to'p Rodri, The Best Vinicius Junior, Oltin butsa Harri Kane, Chempionlar Ligasi Toni Kroos, APL chempioni Kevin De Bruyne, APLning eng yaxshi o'yinchisi Phil Foden, APLning kashfiyot o'yinchisi Kol Palmer, Angliya Superkubogining g'olibi Erling Holand, klublar o'rtasidagi jahon chempioni Luka Modrich, Angliyaning топ urari Erling Holand va Chempionlar Ligasining mavsum o'yinchisi Vinicius Junior. Va sizga 2008-yilni eslatib o'taman. Oltin to'p Cristiano Ronaldo, The Best Ronaldo, Oltin butsa Ronaldo, Chempionlar Ligasi Ronaldo, Premyer Liga sohibi Ronaldo, Angliyaning eng yaxshi o'yinchisi Ronaldo, Angliya Kubogi Ronaldo, Angliyaning Super Kubogi Ronaldo, klublar o'rtasidagi jahon chempioni Ronaldo, Angliyaning mavsum топ urari Ronaldo, Chempionlar Ligasining mavsum futbolchisi Ronaldo. Bunday ko'rsatkich hech qaysi bir futbolchida mavjud emas. Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top.